Assalomu alaykum kanalim obunachilari. Videoni oxirigacha kuzatib boring, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Samarqanddagi sammit sabab ba'zi talabalarga qisqa muddatli o'quv ta'tili beriladi. 3, 4, 5 aprel kunlari Samarqand shahriga kirish cheklanishi xabar berilgandi. Xushnudbek Xudoyberdiyevning Oliy ta'lim vazirligi mas'ullariga tayanib xabar berishicha, sammit sabab talabalarga qisqa muddatli o'quv ta'tili ham beriladi. 1-5 aprel kunlari quyidagi oliy ta'lim muassasalariga yozgi ta'til hisobidan qisqa muddatli o'quv ta'tili beriladi. Sharof Rashidov nomidagi Samarqand davlat universiteti, Samarqand chet tillar instituti, Samarqand iqtisodiyot va servis instituti, Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universiteti, Toshkent axborot texnologiyalar universiteti, Samarqand filiali, Samarqand davlat tibbiyot universiteti, O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti. O'quv jarayonlari 7 aprel dushanba kundan boshlanadi. Ushbu oliygoh talabalari uchun qoldirilgan dars mashg'ulotlari yozgi ta'tilning ilk kunlari hisobidan o'tkaziladi. 3-5 aprel kunlari Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi sammiti munosabati bilan Samarqand shahriga kirish vaqtincha yopiladi. Shu kunlari shaharning ayrim ko'chalarida ham transport harakati qisman cheklanadi. Sammit kunlari xavfsizlikni ta'minlash uchun Samarqand shahrining quyidagi ko'chalarida transport vositalarining harakatlari vaqti bilan cheklanadi. Ibn Sino, Afrosiyob, Dahbet, Bo'stonsaroy, Universitet xiyoboni, Namozgoh, Sadriddin Ayni, Shabbot, Usta Umar Jo'raqulov, Registon, Beruniy, Mirzo Ulug'bek. Qayd etilishicha, ushbu ko'chalarda istisno tariqasida tez tibbiy yordam va favqulodda vaziyatlar bo'linmalariga harakatlanishiga ruxsat beriladi.